alt skripka fortepiano vialenchel birgalikda va alohida astana opera teatri artistlari va qozoq milliy san'at universiteti musiqachilari aytishicha faqat shu tariqa yigirmanchi asr buyuk bastakorlari asarlarining daholarcha oddiylik va yengilligini betakror uslubini his etish mumkin buning uchun san'at professionallari solodan kvartetgacha deb atalgan musiqiy loyiha yaratdi yaqinda uning repertuari poytaxt san'atsevarlariga taqdim etildi astana opera sahnasida astor piatsola dmitriy shostakovich sergey prokofiyev va almoz serkabayev asarlari yangradi o'ziga xos texnika va kamera ohanglari tufayli tinglovchilar aslan boy mazmunli janr va cholg'ular sintezini his eta oldi

bu asar yakka tarzda juda kam ijro etiladi chunki u almaz Sirkabayevning fortepiano uchun yozilgan sanatasi finali do minor juda qiziqarli asar shuning uchun ham uni tomoshabinlarga taqdim etishni istadik xalq ijodiyatini qayta ishlash bo'yicha qiziqarli narsalar anchagina masalan yevropada qozoq musiqasi bu ko'rinishda yangilik bo'ladi va shov shuv keltirib chiqara oladi